Ha, menga ham tuting. Ha, seni chaching bor-u. Nozim! Ha, qaynota! Ey, kelinglar. Ha, oxirgi payt siz ham shuva boryapsiz, qaynota. Testosteron ham sizga qarab, пошёл nariroq tur deyapti. Qilgan ishlaringizda ayam ham jag'i qiyshayib qolibdi. Ha, yo'q, yonishini oldirgandi, narkoz ta'siri. Kelinglar. Kuyov bola, xush kelibsiz. Bu mani xizmatdoshim, hindistonlik, mehmon bo'lib ketdi. Namaste. Здравствуйте. Kuyovjicha latag'i. Ha, kuyov bo'lsa mana shunaqa bo'lsin-da, iftorlikka poli shirinliklarni olib keldim. Mazasini aytmaysizmi? Shirin va qarsildoq. E, bolajonlar uchun ham zo'r narsa ekanda bu. Hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqilaveradi. Hindistonga ham berib yuboraveramiz, uka. Dadasi, iftorga nima ovqat qilay? Kuyov bola, siz ayting, iftorlikka nima ovqat qilsin? Mol go'shtidan bitta yaxshi sho'rva tashlasin. Mol go'shti? Hey, ha, yeng, yeng, yeng. Mol go'shtini yeyish kerak, quvvat bo'ladi. Molga ham sig'inamiz. Ha, bitta qiling, benzin sarflab, mana qil 3 marta qaravermasdan. Yomg'irlar olib ketdi yorimni, yorimni. Aytaman kimga dardu zarim? Yo'qma, yo'q, og'izocharga 5 minut qoldi, mana ular qilayotgan ishini qaranglar. Kim o'rgatdi bularga TikTokka kirishni? Ey, voy! Yomg'irlar olib ketdi yorimni, yorimni.